Man tushunmayman-da, erga tegmagan dugonalaringdan er haqida maslahat so'rab yurasanlar. Man borman-ku. SMS keldi, сразу javob beraymi? Ey, yozma, ozgina qiynalsin, qadring baland bo'ladi. Точно. Voy, manga ham yozdi. Man ham yozmay, a? San yoz, san hozir yoz. Yo'qotib qo'yishing mumkin. Uning o'zi necha pul olay oladi? Ну, где-то 2000. Voy, yetmaydi, nimangga yetkazasan uni? Mana buni bola puli ham undan ko'p-u. Ha, maniki 4,5 million va kreditlari bor. Ha, bo'ladi. Odamlar 2 million oylik yashayapti. Nima xohlayapsan? A, aytgancha, bizlar ularni uydagilari bilan to'ydan keyin faqat bir oy yashaymiz, keyin отдельно chiqib ketamiz. Va, qanaqa bir oy? Bir oyda ajrashib peshonamga kelasan, сразу отдельно chiqqan. Man qaynonam bilan yashar ekanman-da, yana 5 ta o'g'sinim bor, и плюс ikkita qaynagachim bor ekan. Voy, muncha zo'r, hali opa singil bo'lib ketasizlar. Bo'pti, man ketdim uchrashuvga. Ey, menga qara, odam sharmanda qilib yana собой ko'tarib kelmagan. Ma, ketidan suv sepib. Gulzod opa, to'xtang. Indirani yigiti bo'lmaydi-yu. Nima uchun maqtab tashladingiz? O'zbegimni qoidasi bor. Opadan oldin singil erga tegishga haqqi yo'q. San ham yo'ling ochilsin.